Sizningcha semizodam kim? Menimcha bir necha kilogram ortiqcha vaznli yoki ovqatlanishni yaxshi ko'radigan va sog'ligida muammosi bor odamlar ko'zingiz oldiga keldi shekilli. Ammo bugungi qahramonlarimiz oldida siz tanigan semiz odamlar ham arriq bo'lib ko'rinishi tayin. Demak, assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda kuniga 10 minglab kaloriya yeydigan yigitdan boshlab, yarim tonna vazn tashlagan odam va hatto o'zining xohishi bilan sayyoradagi eng semiz inson bo'lishni xohlovchi ayolgacha bo'lgan qahramonlarimizni uchratishingiz mumkin. Qani unda tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Siz qachondir kuniga qancha kaloriya iste'mol qilishingizni hisoblaganmisiz? Ehtimol bu raqam 2-3 ming atrofiga yetishi mumkin. Balkim ba'zilarniki bundan ko'pdir. Ammo men ishonamanki, hech qaysimiz Kenneth Bramletingi kaloriya iste'mol qila olmaymiz. Bu erkak ancha vaqtdan buyon eng semiz odamlar qatorida yurgan. Ayni vaqtda esa uni dunyodagi eng semiz odam deb hisoblashishadi. Bir necha yil oldin AQShning bu yashovchisi kuniga 30 ming kaloriya iste'mol qilgan. Solishtirish uchun aytish kerakki, bu 60 ta Big Mac yoki 75 litr kola deganidir. Kenneth eng semiz vaqtida 468 kilogram bo'lgan. E'tiborlisi shundaki, u har doim ham semiz bo'lmagan. Yoshligida u faol ravishda sport bilan shug'ullangan, ammo u sportni tashlaganidan so'ng hammasi tubdan o'zgardi. U ovqatga suyanib qolib, fast food va shirinliklarni deyarli to'xtovsiz iste'mol qila boshladi. Natijada shunchalik semirib ketdiki, hatto o'rnidan tura olmaydigan holga kelib qoldi. Shu tariqa u o'z uyiga 4 yil mobaynida qamaldi. Bunaqangi hayot tarzi uni o'ldirib qo'yishi mumkin edi. Shifokorlar unga yordam berishni xohlab kasalxonaga olib ketishdi. Kennetni uydan chiqarish uchun o't o'chiruvchilar guruhiga devorni buzishlariga to'g'ri keldi. Sababi oddiy, u eshikdan sig'masdi. Vrachlar uni qattiq parhez rejimiga o'tkazib, kuniga 1200 kaloriyalik ovqat bera boshlashdi. Bir oydan uncha ko'p bo'lmagan muddatda Bramli 76 kg vazn yo'qotdi. Shuningdek, uning oyoqlaridagi ortiqcha yog'larni olib tashlashdi. Garchi u qisman ariqlab o'zgargan bo'lsa-da, u hali beri juda og'ir va uning hayoti xavf ostida qolmoqda. 468 kg. Bu albatta juda ko'p, ammo bu hali hammasi emas. Ushbu qahramonimizning tarixi bu narsani yaxshigina tasdiqlaydi. Saudiya Arabistonlik Khalid ibn Muhsin Shari bir vaqtlar nafaqat o'zining vatanidagi, balki butun dunyodagi eng og'ir odam deb hisoblangan. Bir necha yil oldin u 610 kg tosh bosgan edi. Bu qanchalik aql bovar qilmas og'irlik ekanligini bir tasavvur qilib ko'ring. Muhsin yoshligidan sog'ligidagi muammolar sababli ortiqcha vazn yig'a boshlagan. Natijada butunlay nochor holga kelib qoladi. 100 kg ortiqcha vazn dahshatli tarzda yigitning hayotiga ta'sir qiladi. Og'irligi sababli u nafas olishga ham qiynalar edi. Shu uchun ham kislorod balon orqali nafas olardi. Uni bu holatdan qutqarishni xohlashdi va bu uchun ishchilar devorning bir qismini olib tashlab, maxsus kravatda kran orqali uydan chiqarishdi. Uni kasalxonada tekshirib, Khalidda rekord darajadagi yuqori tana massasi indeksiga ega degan xulosaga kelishdi. Uning indeksi 204 chiqqan. Solishtirish uchun normal odamlarda bu ko'rsatkichlar 25 oralig'ida bo'ladi. Khalidni operatsiya qilishdi. Shifokorlar uning qornidagi ortiqcha yog'ni olib tashlashdi. Natijada u 320 kg vazn tashladi. Hammasidan hayratlanarlisi shundaki, operatsiyadan 4 yil o'tib, u 68 kg og'irlikka ega edi. Ha, u xuddi normal odamlar tengi. Endi bu yigitda hatto o'rnidan tura olmaydigan odamni ko'ra olmaysiz. Juan Pedro Franco, keyingi qahramonimiz, yaqin kunlargacha to'la huquqli rekordchi hisoblangan. Bir necha yil oldin Guinness rekordlari kitobi uni sayyoradagi eng og'ir odam deb ro'yxatdan o'tkazdi. 2016-yilda u deyarli 600 kg og'irlikka ega bo'lgan. Hammasi yoshlik davridan boshlangan. Franco 6 yoshligidayoq 64 kg vaznga ega bo'lgan. 17 yoshga kelib, uning og'irligi 229 kg ga yetdi. O'sha yili Frank avariyaga uchrab jiddiy jarohatlar olib, bir yil to'shakka mixlanib qoldi. Natijada meksikalik jadal tarzda vazn yig'ishni boshlab, oqibatda og'irligi yarim tonnadan oshib ketadi. Oxir-oqibat Juanga bunaqangi hayot tarzi joniga tegib, operatsiya qilishga ahd qiladi. Aniqrog'i, bir necha operatsiyalarga rozi bo'ladi. Xirurglar uning oshqozonini kichraytirdilar. Shu tufayli u deyarli 350 kg vazn tashladi. Hozir Franco 260 kg tosh bosadi. To'g'ri, u haligacha og'ir bo'lsa-da, oldingiga qaraganda bu ancha yaxshi natija. U bemalol hassa orqali harakatlanishi, o'ziga qaray olishi mumkin. Samantha Mason. Samantha Mason uncha katta bo'lmagan kvartirada yashagan. Uning og'irligi sababli uy ishlari unga haqiqiy sinovdek edi.
uni 440 kg vaznini hisobga olsak, bu ajablanarli emas. Samantha ortiqcha vazn tufayli doim bo'g'im og'rig'idan aziyat chekardi va nochor edi. Masalan, agarda u polga yiqilib tushsa, birovni yordamisiz tura olmasdi. Agarda bu holat yuz bersa, u bor alamini ovqatdan olar edi. Oqibatda u o'z nafsining qurboniga aylandi. Uning hayoti "Men 300 kg tosh bosaman" degan reality showga qatnashganidan so'ng o'zgardi. Ko'rsatuv Samantani tommanida o'zgartirib yubordi. Qizga kerakli yordamlarni ko'rsatishdi va qattiq parxezga o'tkazdilar. Sanoqli oylarda Mason 145 kg ariqladi. Umumiy qilib olganda jami 200 kg vazn tashladi. Samantha TikTokda videolar qo'yib boradi. Videolarida 2-3 yil oldingi o'zini boshqara olmaydigan besunaqay qizni ko'ra olmaysiz. Andre Nasser topimizning keyingi qahramoni, nomdor unvon sohibidir. Avstraliyaning eng semiz odami. Hech bo'lmaganda Andre yordam so'rab murojaat qilmaguncha bir necha yil bu unvonni ko'tarib yurgan. U Kenneth Bramlichalik kalori iste'mol qilmagan. Bor yo'g'i kuniga 12 ming kalori iste'mol qilgan. Ammo bu ham Andre qimirlamaganini hisobga olsak, haddan tashqari ortiqcha hisoblanadi va u zararli ovqatlarni iste'mol qilganligi 460 kg ortiqcha vaznini yig'ishiga sabab bo'ldi. E'tiborlisi shundaki, uning bu holatga kelishiga onasi asosiy rolni o'ynagan. U o'g'lini bolaligidan yaxshigina boqqan, hatto uning sog'ligida muammolar paydo bo'lganida ham to'xtamagan va u zo'rg'a kravatdan turadigan holga kelganda ham shunaqa ovqatlantirishda davom ettiravergan. Oqibatda Andrey bilan ushbu sondagi boshqa ko'plab odamlar kabi to'shakka mixlanib qolish, nochorlik va hokazolar yuz berdi. 2015 yilda vaziyat tahdidli ko'rinishga kelganida vrachlar uni kasalxonaga yotqizishdi. Uni ko'chaga olib chiqish uchun devorni buzib qutqaruvchilarni chaqirishga to'g'ri keldi. Vrachlar uni kasalxonaga olib kelib, barcha qarindoshlaridan ajratib unga yordam berishdi. Andrey 170 kg vazn tashladi va boks bilan shug'ullana boshladi. Garchi u oson va yengil zarbalarni bera olsa-da, nisbatan yaqinda u qo'lini zo'rg'a ko'tarishi mumkinligini hisobga olsa, shu ham katta yutuq hisoblanadi. Mayra Rosales. Mayra Rosalesning tarixi og'ir va qayg'uli. U uzoq vaqt davomida patologik semirishdan jabrlanib kelgan. U yura olmasdi. Katta qiyinchilik bilan tanasini qimirlatish mumkin edi va o'zi mustaqil hech narsa qila olmasdi. Uning 470 kg og'irlikda ekanligini hisobga olsa, bu ajablanarli ham emas. U bir muddat eng semiz ayol hisoblangandi. Bu kamlik qilgandek Mayrada muammolar paydo bo'la boshladi. Uning kichkina jiyani bosh sohasidagi shikastlanish sababli kasalxonaga tushib vafot etdi. Mayra to'satdan uni bosib qo'ydim deb o'zini aybdor his qilib, hatto politsiyaga murojaat qilgan. Lekin tergov qiz tanasining xususiyatlarini hisobga olib, jismonan buni qila olmasdi degan xulosaga keldi. Nima bo'lgan taqdirda ham, aynan shu hodisa Mayraning hayotiga keskin burilishga aylandi. U o'zgarishga qaror qildi. Birinchi navbatda uni operatsiya qilishdi. Shundan so'ng vrachlar uning oyog'i bilan shug'ullana boshlashdi. Ularda qo'rqinchli darajadagi yaralar bor edi. Oyoqlarning o'zi esa og'ir vazn sababli deformatsiyalangan edi. Asta-sekin Mayra o'zgarib normal tana tuzilishiga ega bo'lishi uchun katta kuch sarfladi. Aql bovar qilmas mehnat o'zini oqladi. Mayra tanib bo'lmas darajada o'zgardi. U deyarli 400 kg vazn tashladi va hozir 100 kg atrofida. Uning hikoyasini eshitmagan odam aynan shu ayol bir necha yil oldin dunyodagi eng semiz ayol bo'lganligiga ishonmaydi. Bugungi sonimizdagi barcha qahramonlarimiz qanday qilib tez vazn tashlab normal hayot kechirishni orzu qilgan bo'lsa, ba'zi birlar aksincha tezroq vazn olib eng semiz odamlar safiga kirishni xohlaydi. Misol uchun Donna Simpson. Donna yoshligidan ko'p yeyishni boshlagan, ammo massasini oshirish dasturiga oshpazga turmushga chiqqanidan keyin boshladi. Donna kechqurun uxlashning o'rniga eri olib kelgan ovqatlarni iste'mol qilgan va bir necha yil ichida u 259 kg vaznga ega bo'ldi. Donna o'zining oldiga dunyodagi eng og'ir ayol bo'lish maqsadini qo'ygan. U o'z xohishi bilan harakatlanishni to'xtatdi. Hamma yerga elektr skuterida bora boshladi va har kuni 12 ming kalori iste'mol qildi. So'rashingiz mumkin, buncha ovqatni sotib olish uchun u qayerdan pul oladi? Donna semirish g'oyasini pul ishlashga qaratdi. Xohlagan odam uning ovqatlanishini tomosha qilish uchun unga pul ko'chirib turardi. Shu qatorda Donna ovqatlanishini jonli efirda ko'rsatardi. U kun sayin kattalashib 300 kg ko'rsatkichga ega bo'ldi. Bu borada rekord 470 kg vazn ekanligini hisobga olsak, Donnaga hali ancha bor. Ehtimol, bularning hammasi behudagadir. Siz nima deb o'ylaysiz? Donna bu og'irlikni ham zabt eta oladimi?
Bugun siz aql bovar qilmas darajadagi semiz odamlarni ko'rdingiz. Ammo umuman olganda ularning hech qaysi biri tarixdagi eng og'ir odam sovrini bilan maqtana olmaydi. Bu hali chegara emasdi. Shuning uchun keling, tarixdagi ikki takrorlanmas rekordchilari bilan tanishamiz. Birinchi navbatda Jon Braur Minnick. Aynan shu odam tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra tarixdagi eng og'ir odam deb hisoblanadi. U o'tgan asrda yashab o'tgan bo'lib, uning maksimal og'irligi 635 kg bo'lgan. U yoshligidan ortiqcha vazndan aziyat chekkan va juda katta bo'lgan. Ayollar orasida esa Carol Yager ismli ayol rekordchi hisoblanadi. Tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra uning og'irligi 544 kg bo'lgan bo'lsa, norasmiy ma'lumotlarga ko'ra 727 kg. Nima bo'lgan taqdirda ham qiz aql bovar qilmas darajada katta bo'lgan. Uning semizligiga psixik travma sabab bo'lgan ekan. Shu bilan bizda shular edi. Kommentariyada o'z vazningizni yozib qoldiring va video sizga yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.